Hey, bola bob. Bola bob. Barsa Real ko'ringlu. Har safar paraj. Ertaga. Haqiqatan ham. Voy, zo'r edi. Sani uyinda. Bo'ldi gapi? Muammo bo'lmaydimi? Ha, ovqat. Hop, bola suv bu qiladi. Ha, bo'ldi. Uymanda. Bo'ldi, bo'ldi. Beshtachalar. O'tgan safarga bo'lmasa. Deb parot qilib qo'ysan. Ha, parot bo'lmaydi. Nima degani? Voy. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Qara, bolalarni yig'ib olib kelasan mana. Ha, yetdi. Bo'ldi, bo'ldi. Ey, men anaqa kelib qoldim uje. Bolalar ham ketdi. Do'stim. Fay. Tushundim. Hamma o'zini uyda ko'rgan yaxshi ekan. Paraj to'g'rim. Chichdim degan bo'ldi. Xuddi shunaqa. Mana in. Okay, zakaz bermoqchi edim. Xush kelibsiz. Bemalol ovqatlarni tanlab bermaysiz. Men menga bering meni. Uzr. Akajon, bemalol ovqatlarni tanlab, qo'yingiz tusagan narsani zakaz qilsiz, biz olib kelamiz bolalar bilan. Nima ovqatlar bor? Tayyor. Birinchisiga, ikkinchisiga. Men bu yoqdaman, okay. Ha. Ko'rib turman, aka, siz tanlaysiz, siz tanlang. Uzr, boshqa narsani chaqira olasizmi menga? Nima? Bo'lmayman men. Iltimos, ruxsat qiling. Bo'ldi. Ii, bu yoqda, aka, bu yoqda. Voy, na orqadan. Ha, okay, tag'i to'g'ri, iltimos. Sarma Beyti bilan menga kola ber. Sarvar bilan bu hol ketgan, ishlamayapti, okay? Sarma Beyti, Sarma Beyti. Sarvar uchib ketgan, okay? Nima yeysiz? Ikkinchi ofitsiant bilan birga kelinglar, qachon nima qildi? Zakaz bilan. Hozir, hozir. Menga kniga jalb yoki menejerni chaqirib olinglar, iltimos. Okay, siz unaqa jalba palba deysiz. Men bu yoqdaman birinchidan. Ey, bari. Aytganingni gapirgan, vapshe xo'jayinlaring yo'q. Tualet o'qildi, tualet. Qanaqa tualet? Mashina tomonda. Yo'q, endi qatta o'zi. Mashina tomonda, nima mashina yoqimli.